Toshkent shahar Yashnobod tumani Shirinobod mahallasidagi ko'prik avariya holatiga kelib qoldi. Bu haqda tuman hokimlik axborot xizmat xabar berdi. Qayd etilishicha, mahallaning O'sh ko'chasidan oqib o'tuvchi Qorasuv kanaliga barpo qilingan ko'prik avariya holatiga kelib qolganligi tufayli vaqtincha yopilgan. Ayni vaqtda avtomobillar va piyodalar harakatlanish uchun ko'prikning yaqinidan qo'shimcha yo'l ochilgan.